Şu yılın birinci yarımında cinayet işleri boyunca Respublika sudları 342.109 nəfər şəxsge nisbatan 285.651 mamuri hukuk zarriklerini korup çıxdı. Ularının aksarı mayda bezorlik, avtomobilde yoluvchilar təşrif faaliyyəti bilan litsenziyasiz şugullanış, içki işler organlar xodimlarının qonuniy talablarını bacarmaslik, haqorat qilish, yo'l harakat qoidalarini buzish, elektr, issiqlik energiyasi, gazdan foydalanish qoidalarini buzish va boshqa holatlarga to'g'ri keladi. Xususan haydovchilarning yo'l harakati qoidalarini buzishi va jabrlanuvchiga yengil tan jarohati yoki moddiy zarar yetkazishi oqibatida 18.403 nafar shaxsga nisbatan 17.982 ta ish ko'rib chiqilgan. Shundan 11.568 nafarga nisbatan jarima va transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum etish kabi ma'muriy jazolar qo'llanilgan. Shu bilan birga transport vositasini mast holda boshqarganlik hamda yo'lovchilarning mast yoki mast emasligini tekshirishdan bosh tortganligi uchun 14.556 nafar shaxsning ishi ko'rilgan. Shundan 12.865 nafar shaxs jarima, transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum etish va ma'muriy qamoqqa olish kabi jazolarga tortilgan. Bundan tashqari yilning birinchi yarmida Oliy sudning jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hayati taftish tartibida 852 ta ma'muriy huquqbuzarliklarni ko'rib chiqqan. Natijada quyi sudlarning 187 nafar shaxsga nisbatan chiqarilgan qarorlari bekor qilingan. Qolaversa 226 nafar shaxsning sud qarorlari o'zgartirilgan.